Bugun 8-mart. Xalqaro ayol qizlar bayrami. Men hammalaringni chin qalbimdan tabriklayman. Har bir yer yuzidagi ayollar va qizlar butun orzu-niyatlari amalga oshishini istayman. To'g'ri, juda ham ko'pchilik aytadiki, bu bizni bayram emas. Mayli. Kimki nishonlamoqchi bo'lmasa, nishonlamasin, keragi yo'q. Lekin shu kunda bayram deb biz ayollar o'zimizga o'zimiz shu bayramni qabul qildikmi? Iltimos, rad qilmanglar. Bir yilda bir marta biz ham xursand bo'lishga haqqimiz bor-ku. Yer yuzidagi hamma ayollar juda ham nozik, lekin juda ham kuchli. Har birimizni barmoqlarimizga qarasangiz, vujudimizga qarasangiz, biz har birimiz o'zimizcha har tarafdan nozikmiz. Lekin qalbdan, ongdan hammamiz, har bir ayol zot borki, kuchli insonlardan biridir. Men hech qachon bu kuch sizlarni tark etishini istamayman. Ruhan kuchli bo'lib yuringlar. Hamisha olg'a yuringlar. Hech qachon, hech bir g'amdan, tashvishdan sinib o'tirib qolmanglar. Hamisha olg'a yurishga harakat qilinglar. Chunki deganda, siz o'zingizni asramasangiz, bu yer yuzida hech bir inson, hech kimsa sizni asramaydi. Hammalaringizni yana bir marta bayramlaring bilan va hammalaring mana shu gul kabi ochilib, quvnab, kulib yurishlaringizni juda ham istar edim.